Dasturimizni esa yana bir o'zgartirish kerak bo'lgan mavzu bilan davom ettiramiz. Tez yordam xodimlariga qilinayotgan tajovuzlar va jazolanishi kerak bo'lgan shaxslar. Nima uchun aholi vakillari shu darajada agressiv? Samarqandda kuzatilgan voqea, oq xalatlilar yana kaltaklandi. Burashdi, shifokorlik qadr-qimmati pastligidan, oyoq osti bo'lganidan. Tungi soat 22:30lar atrofida tibbiy yordam bo'limiga Qo'shquduq mahallasida yashovchi 1978-yilda tug'ilgan fuqaro keladi va o'g'lining betob ekanligini aytib, unga yordam ko'rsatish kerakligini so'raydi. Erkak kishi keldi, birdan haqoratlab, mendan oldin filishir o'tirgan 10 soat yuziga u chiqib ketdi. Shafi yordam bo'ldi, shafiya chiqib ketdi. Men xonani burchagiga qisilib qoldim. Ya'ni yuzimga, bosh qismimga, qornimga, ko'krak qafasimga urib boshladi. Men tushunmay qoldim, nima bo'layotganini. Keyinki tashqariga sudrab chiqdi, haqoratlab chiqdi, bir soatdan beri telefonni ko'tarmaysan deyapti. Lekin aslida u 103 raqamiga yoki tumanga tushish kerak. Menga to'g'ridan to'g'ri tusha olmaydi, sababi u meni raqamimni bilmaydi. Tashqariga olib chiqqandan keyin borasan deydi, sudrab chiqib, 103 mashinasiga o'tkazib, shofer ekanimizni, filishir yo'q, qayerga ketgan bilmayman. Boshim insa sohasini urib bordi, uyiga borguncha. Uyiga borgandan keyin men qo'limga dori sumkani oldim. Biks deydi bizda, filishir qani deb savol berdi. Men aytdim, filishir dedim, urib tashlab kellaring dedi. Shu payti yuzimga urdi. Yana urdi. Yuzimga urdi. Men shunda ham kirib borib bemorni ko'rmoqchi edim. Shuncha nimadan keyin ham urgandan keyin ham. O'sha payti yerga yiqildim, ko'kragimga tepdi shekilli. Undan keyin hushimni yo'qotganman. Uyg'onsam reanimatsiya bo'limda, markaziy shifoxonada shu yerda yuzimga keldi. Hozir ahvolim qoniqarli. Bu yerda yordam qilishdi. Rostdan ham balkim 103 raqamga tusha olmagan bo'lishi mumkin. Uni men bir nima deya olmayman. Agressiv holatga tushgan. Bolasini farzandim kasal bo'lganligini yoki yaqinini ko'rib kelyapti-yu, baribir ham kim bo'lishidan qat'iy nazar e'tirozi bo'lsa qonuniy hal qilish kerak. Bu hayvonlarcha o'zining xizmat vazifasini bajarayotgan xodimni kelib urib ketsa, boshqa qilsa nima uchun uni qachongacha bu davom etadi? Biz qachongacha bir himoyasiz holatda yuramiz bunaqa? Ayni paytda kaltaklangan shifokorga statsionar sharoitda zarur tibbiy muolajalar ko'rsatilmoqda. Fuqaroga nisbatan esa tezkorlik bilan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilib, tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Otajon Rabanaqulov, Sarvarjon Toshemirov, Markaziy studiya, Samarqand. Shifokorlarga ham oson emas, ayniqsa pandemiya O'zbekistonga kirib kelgandan so'ng ularning faoliyati yanada jiddiylashdi va xavf ostida qoldi. Hattoki bu dunyoni tark etgan shifokorlarning soni ham ko'p bo'ldi o'tgan yili. Va Sog'liqni saqlash vazirligi ayni kunlarda ham ayniqsa Hayit bayrami munosabati bilan belgilangan 3 kunlik dam olish kunida tez tibbiy yordam avtomashinalari, tez yordamga qo'ng'iroqlar soni keskin ko'paygani haqida ma'lumot berdi. Va bemorlardan shuni iltimos qildiki, ayni payt respublikamizda 82 maxsus markazlar, COVID va pnevmoniyadan davolovchi muassasalar, 222 mobil brigadalar tashkil etilganini aytib, mana shunday paytda qo'ng'iroqlarning ko'payishi koronavirus infeksiyasiga chalinmagan boshqa bemorlarga yordam ko'rsatish uchun to'siq bo'layotganini aytdi va davolanish uchun boshqa yo'llarni qidirish va o'zining mutaxassisiga murojaat etish kerakligini ta'kidladi. Salomatligi uchun kurashayotgan yana bir hamyurtimizga sizning yordamingiz zarur. Jigar xastaligi bilan aziyat chekayotgan fuqaro yaxshilarga murojaat qildi. Saxovatlilar, imkoningiz bo'lsa yordam bering. Jigar xastaligi qanday kasallik ekanligini yaxshi bilasiz, chunki kun ora mana shunday bemorlarga yordam berishga harakat qilyapsiz. Rutlan aka ham 3 yildirki shu darddan xalos bo'la olmayapti. Soniya sari tomir otib borayotgan kasallik sabab u hozir Hindiston davlatida davolanmoqda. Yaqinlari esa uning joni orom topishi uchun bisotidagi bor narsalarni sotib bo'lishgan. Shu yilni may oyida kelib, ahvoli juda og'irlashib qoldi. Ketma-ket qornidan 5-6 marta suv oldirib, kasalligi zo'raygandan keyin zudlik bilan Hindistonga olib bormasanglar, operatsiya o'tkazmasanglar, ahvoli juda og'ir deyishdi. Ahvol yana og'irlashgandan Hindistonga olib kelishga majbur bo'ldik. Operatsiya to'lovi $30,000 deyishgandi. Bor butimizni sotib keldik, hech nimamiz qolmadi. Ruslan akani uyda 5 nafar farzandi kutyapti. Ular yaqinini sog'inishgan, lekin bolalarning dadasi tomirlariga ulangan ninalardan tez orada qutula olmaydi. Hali muolajalar uzoq davom etishi kerak. Meni qon guruhim to'g'ri kelmagani sababli mana singlim o'zakanga donorlik qilishga majbur bo'ldi. Donorlik qildi. Mablag' tomonidan juda qiynalyapmiz. Ahvolimiz juda og'ir. To'lovni amalga oshirib ishimizni talab qilishyapti.
boshqa pul najotimiz qolmadi joydan. Sahot bo'lsa insonlardan yordam qilishlarini so'rayman. Ota-onamizni oldiga yorug' yuz bilan borishimiz don nasib qilsin. O'zga yurtlarga qolib ketmaylik. Qo'llaringdan kelgancha yordam beringlar. O'zga yurtda ilojsizlikdan imkon topa olmayotgan aka-ukalarga yordam qo'lini uzating. Musofirchilikda sarson bo'lib qiynalishmasin. Ularga qaysi yo'l bilan qanday qilib yordam berishni har kungidek yaxshi bilasiz. Multragan nigohlar ko'zda yosh bilan sizni kutmoqda. Motor Ulimizir va Hojikbar Bahodirov, Markaziy studiya. Agar saxovatli insonlar birlashib, 1-2 so'm bo'lsa-da xayriya uchun sarflanadigan bo'lsa va mana shunday muborak kunlarda ularning haqqiga duo qilinadigan bo'lsa, xullas hamma birlashsa, oilaning muammolari tezda arishi ehtimoldan xoli emas. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Badavlat sportchilar ham Tokyo 2020 musobaqasida ishtirok etishga tayyorlanyapti va ular kimlar degan savolga hamkasbimiz Hilol Isoqov javob berishga tayyor. Assalomu alaykum Hilolaxon. Assalomu alaykum. Bugungi xabarlar ketma-ketligi Tokyo 2020 va uning atrofidagi shov-shuvlar haqida bo'ladi. Masalan, kuni kecha Forbes bu yilgi yozgi olimpiadada ishtirok etadigan eng badavlat sportchilar ro'yxatini e'lon qildi. Birinchi o'rinni AQShlik basketbolchi Kevin Durant egallagan. Uning daromadi 75 million dollarga baholanmoqda. Ikkinchi o'rin Naomi Osaka'dan, uning daromadi 60 million dollar. Uchinchi o'rinda esa yana bir basketbolchi Damian Lillard joylashib olgan. Uning daromadi 40.5 million dollar. Ro'yxatda Novak Djokovic ham o'rin olgan, uning daromadi esa 34.5 million dollarga baholanmoqda. Bu sportchilar Olimpiya shaharchasida ancha qiynalsa kerak. Axir qulay sharoitlarga o'rgangan bu badavlat sportchilar kartonli yotoqlarda dam olib o'rganmagan. Rossiya qilichbozlik federatsiyasi vitse-prezidenti sportchilarimga achindim. Axir bu kabi sharoitlarda yashab bo'lmaydi. Yuvinish xonalari juda kichkina, internetga umuman ulanib bo'lmaydi. Uyali aloqa vositasini quvvatlash uchun elektr ulagichlar mantiq noto'g'ri joylarda joylashgan. Bu Yaponiya texnologiyalariga mos joy emas deya fikr bildirdi. Biz esa shu sharoitlarda jon deb qolishga rozi bo'lgan qochoq sportchi haqida gapirmoqchimiz. Ugandalik Julio Sikitaleka 16 iyul kuni COVID test sinovlaridan oldin g'oyib bo'lgan. Bir necha kunlik qidiruv ishlari natijasida Julio poyezga o'tirib, hamyurtining uyiga Yaponiyaning boshqa shahriga jo'nab ketganligi ma'lum bo'ldi. Politsiyaning qo'lga tushgach, ugandalik og'ir atletikachi tinmay yig'lab, "Men uyimga bormayman, u yerda sharoitlar og'ir. Shuning uchun qochib ketdim" deya qilmishga izoh bergan. Endi bu sportchiga nisbatan qanday jazo qo'llaniladi va uni qachon deportatsiya qilishlari mumkin hali noma'lum. Ammo chililik taekvondochi Fernando Aguirre olimpiadadan chetlashtirildi va uni o'z yurtiga jo'natib yuborishdi. Sababi sportchida koronavirus aniqlangan. Bu afsus birinchi holat emas. Fernandodan tashqari yana 10 sportchi kasallangan. Ular Olimpiya shaharchasiga yaqinlasha olmaydi ham. Afsus, koronavirus olimpiadaning to'xtashiga tahdid qilayotgan yagona sabab emas, chunki tabiiy ofatlar ham bor. Jumladan eshkak ish sporti uchun mo'ljallangan bo'g'ozni 14 tonna qisqich baqa yo boshqa suv hasharotlari egallab olgan. Ular maxsus qurilgan to'siqlarga yopishib uni ag'darib yuborishgan. Muammoni bartaraf etish va qayta tiklash ishlari uchun hozircha 1.28 million dollar sarflangan. O'ylaymizki, bizning sportchilar hech qanday muammosiz o'yinlarni o'tkazib, yorug' yuz bilan qaytishadi. Bilan shug'ullanish va ota-onalarning farzandlarini sportga berish muammosi. Ba'zilar sportda jiddiy jarohat olish mumkin deb farzandlariga ushbu yo'ldan ketishni tavsiya etmaydilar. Lekin hayotning shunday so'qmoqlari borki, u yerda odam kutilmagan sinovlarga baribir duch kelaveradi.